طويل الشوق يبقى في اغترابي كبير في الحياة من الصحاب ومن يأمنك يا دنيا دواهي تدوسين المصاحب بالتراب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وظيم سلطانك رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم جماعة أشبو إيد الأزهار كنا سيد بزغي مسلمان alloh subhanahu va taolo qilayotgan ibodatlarimizni duolarimizni qabul qilsin ijobat qilsin qilinadigan qurbonliklarni alloh taoloni xolis yuzi uchun bo'lishlika o'zi bir tavfiq bergan bo'lsin idil azho qurbon hayiti haj amallari nihoyasiga yetganligi alloh taologa shukrona sifatida bir bayram qilinadi bugun mana shunday bir bayram bo'lgan kunda o'tiribmiz bir bayramona kayfiyat bayramona ruh halbitamizda bo'lishligi lozim bo'ladi bu kunda qilinadigan ishlar musulmon kishi id namozini o'qiyman deb uydan chiqib kelar ekan albatta misvoy ishlatishligi sunnat hisoblanadi har bir namozga o' musulmon odam misvoy ishlatadi bu sunnat g'usul qilishligi hamda xushbo'ylarni surtishlik mandob hisoblanadi bu kunda qilinadigan mandob ishlardan eng yaxshi kiyimlar kiyinadi ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadis ibn moja o'zini sahiflarida keltiradi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikki id namoziga o'zining hibara choponlarini kiyardi ya'ni payg'ambarimizdagi bor kiyimlarning eng afzali mana shu hibara choponi bo'ladigan bo'lsa ikkita hayit kunida kiyilardi mana kecha juma namozimizda ham aytdik avval mana shu ayt e, ikkita hayit arafa kunlari bir sarpolar qilinar edi shu narsani takrorlaylik qaytaraylik ancha Kö bo'ldi ko'tarilib ketganigizga bu narsai qandaydir beparvolik bilan kutiladigan bo'lib qolingan mana Arafat kuni ro'za tutishlikni fazilatini gapiruvdik alhamdulillah men kimni tanisam ya'ni kecha kimni ko'rgan bo'lsam hamma ro'za tutganligini ko'rdim xursand bo'ldim sizlar ham xursand bo'lgan bo'lsanglar kerak chunki inshaalloh mana shu xayriyat davomiy suratda to'xtamay ketadigan bo'lsa inshaalloh juda ko'p bidiyatlarimiz yo'qolib ketadi juda ko'p sunnatlarni hayotimizga qaytarib olgan bo'lamiz inshaalloh. hayit namozini o'qishga chiqayotgan kishilar muhtadiylar namozga ertaroq kelishliklari hamda piyoda kelishliklari va qor bilan takbir aytib kelishliklari savobli amallardan hisoblanadi namozga borgan odam qancha erta borsa qancha uzoq kutsa shuncha savobi ko'p bo'ladi albatta hayit namozi sakkizu yigirmada de o'qiymiz deb turibmiz o'n beshda kam o'n besh minut o'tganda chiqsa ham boradi lekin ertaroq chiqqan odamlarga albatta ajri savobi ziyoda bo'ladi hamda id namoziga keyingi id namozlariga shu inobatga olaylik piyoda kelishlikda ajri ko'p bo'ladi uyidan piyoda kelishligi ochiqcha uzoq bo'lmagan odamlar piyoda kelsa savobi yana ham ulug'roq bo'ladi bu kunda qilinadigan ishlardan oilaga serobchilik qilishlik mo'l ko'lchilikni qilib berishga harakat qilishlik kerak ya'ni har doim ham musulmon odam o'zini ahli oilasini qarindoshlarini siylab rahm qilib parvarish qiladi lekin bu kunlardagisi boshqa kunlardan ozgina ziyolaroq bo'lishligi kerak imkoniyat darajasida de. va har bitta hayit kunida uchragan mo'minga mo'min kishi xursandchilik izhor qilishligi kerak ya'ni id bilan muborakbod qilib bir birini ko'rganda xursandchiligini izhor qilishligi it bilan tabriklab hamda musulmon birodarni ko'rganligi bilan quvonayotganligini izhor qilib turishlik kerak qovoq solib yurishlik xo'mrayib yurishlik bu kunga yarashmaydigan fe'llardan bir yilda ikki marta keladigan hayit namozida shu 'sha asablarimizni bir chekga qo'yib nervlarimizni bir chekga tahlab qo'yib turib xushmuomala chiroyli bir xulq bilan yurishligimiz siz bilan bizga yarashadigan sifatlardan inshaalloh hayit namozini mana inshaalloh o'qishlikdan bir eslatamiz yana hozir yana bir aytib o'taveray hayit namozi yilda ikki marta o'qilganligi uchun hammani ham yodida qolavermaydi ikki rakat idi qurbon namozini o'qishni niyat qildim xolis olloh uchun imomga iqtido qildim deb niyat qilgandan keyin ollohu akbar deb takbir aytib qo'l baylanadi qo'l baylanib sano o'qiymiz avuzi basmalani aytmay turamiz sano o'qilgandan keyin yana uch marta ollohu akbar ollohu akbar ollohu akbar deb uchinchisida de qo'lni baylab turib keyin fotihani o'qiymiz demak <laughs> birinchi takbiri tahrimadan keyin sanodan keyin uch marta takbir aytamiz rakat ikkinchi rakatga turib ikkinchi rakatni fotihasi bilan zam surasini o'qilgandan keyin rukuga ketishdan burun yana uch marta allohu akbar allohu akbar allohu akbar deb turib to'rtinchi allohu akbar de yana rukuga ketamiz demak boshidagi birinchi takbiri tahrimadan keyin uch marta aytilinadi ikkinchi rakat rukusiga ketishdan burin uch marta takbir aytiladi inshalloh namozni oldida yana bir takrorlagan bo'lamiz inshaalloh